Voy, долбоёб, sen Chingizxonni avlodidansan, sen mongolsan. Chingizxon o jo'ng'ar u. O jo'ng'arlar u, jo'ng'arlar. Mongol, mongollar. Chingizxon Mongoliyaniki. O, Amir Temur o'zbek Amir edi. Temur qozoq. Amir Temur o'zbek. Amir Temur qozoq. Ya, buni qara, ya. Unda meni qishlog'imda Yakkabog'da tug'ilgan kim bo'lgan Amir Temur bo'lmay? Әмір Kim Темір tug'ilgan? Әмір Темір қазақ болған. Просто сендерді біреусіңдерді бәрін полный алдаған бәрін. Қазақ ол Әмір Темір. Ya, o Amir Temur o'zbek bo'lgan. Сен өзің көрдің ба көзіңмен оны? Ішінде Ko'zim bilan ko'rganman. Ko'zim Құлан bilan. Берсін, құлан берсін. Онда Әмір Темірдің барып сұрайық да, өзінен бар, кімсің деп барып сұрайық, барып шешім. Ya. Amir Temur kim bo'lgan? Kim bo'lgan o'zi, kim? Көрдің ба загран оның? Amir Temur o'zi kim bo'lgan? Әмір Темірдің сен көрдің ба, сен загран көрдің ба өзің? Айтшы Amir маған. Temur kim bo'lgan? Shoir bo'lganmi? Ей, Shoh bo'lganmi? көрдің ба сен оны, загран сен оның? Amir Aytchi Temur, manga. Amir Temurni pasportini ko'rganman. Pasportini ko'rganman. Amir Temurni pasportini ko'rganman. 1405-yil tug'ilgan, pasportini ko'rganman. O'zbekistonda tug'ilgan. Amir Temur o'zbek bo'lgan. Amir Temur o'zbek bo'lgan. Qanday Amir Temur qozoq bo'lishi mumkin? Ya? Ол қазақ ол, шеш. Zahiriddin Muhammad Bobur kim bo'lgan? Кім? Zahiriddin Muhammad Bobur kim bo'lgan? Ол кім, шеш? Hı? Ол кім ол, шеш? Voy, долбоёб, Zahiriddin Muhammad Boburni tanimayapsanmi? Кім ол Захир Мұхаммад деген кім ол? Ya, buni qara. Zahiriddin Muhammad Boburni tanimayapsanmi? Кім ол Бобур деген? Ya, Бобур ма анау, Бобур курва ма анау, 50-орын ба анау, сол ма? Zahiriddin Muhammad Bobur Amir Temurning jiyani bo'lgan. Жияны, а. Ha, sen qayerdan, sen mongol bo'lsang bilasan sen uni. Mongollar qayerdan bilsin? Mongollar qayerdan bilsin onasini emsin? Ya. Mongollar qayerdan bilsin Amir Temurni kimligini? Ереке ғой, моңғолмен емес қой. Amir Temur odamni bosh chanog'idan qasr qurgan. Odamni kalla suyagidan qasr qurgan, qasr qurgan, uy qurgan, uy, miqti qasr qurgan, qal'a qurgan, haromi. Сен оны өзің көрдің ба, сен көзіңмен оның үйін сен? Amir Temur meni Әлде оның үйін істеуге, стройкаға әлде сен бардың ба оның іске сен әлде? E, seni onangni sikey, Amir Temur meni Жоқ, bobom. Стройкаға сен бардың ба оның істеуге, сен аман істеуге оның үйін сен? А? Odamni suyagidan qasr qurgan, qasr qal'a qurgan Amir Temur. Uy, qilyapsanmi sen?